Звук ka hozir mehr berib turgan bola, mayli, mana shu bitta freestyle qilib yuboramiz. Qani, ketdi. Bola bekorchi har kuni chelakni ustida. Mani laykim turmaydi ularni postida. Odamlar uchoqlar bir xil payt konstaman. Mikrofonga dardimni aytib o'zimni ko'rsataman. Gaplarni maydaladim, chaqir mani Grinder. Qizlaring kerak emas, kerak emas Tinder. Hozirgi beat bu askardan kindir. Nondayin bo'lsam, mani eshitgin, jim tur. Ah, Jim jim tur. tur. Jim tur. Jim tur. Jim tur. Jim tur. Gapirging kelsa, gaping bo'lsa, yozib tur. Yozib tur. Yozib tur. Javob. Davom etaman, hali yo'lim tugamadi. Bolalarni yurish umuman to'g'ri kelmadi. Ishondim yaxshiligiga, lekin hali bo'lmadi. Baribir ishontirishdi, umidim so'nmadi. Bosgan qadamlar beradi zalolatga dalolat. Pulli ketidan quvding, oxirga qoldi halovat. Bo'yningdagi majburiyat bilan uxlash qiyin. Ustingda jim, lekin ko'nglingda jang qiyin. Sababin bilolmay hayron kezaman. Mikrofonga so'z to'kib osmonga yetaman. Ikkinchi kupletda mani почерк imni ko'rasan. Toshkent yer osti sadolarini tanib olasan. Darmaya dangasa televizor dasturi. Ofisga borib kiyib o'tirmaysanmi galstuk? Manga aytasan, bo'lmaysan stolni egib. Cho'nchagingda pul bu отдельно chaqasi. Voy. Sababin bilolmay hayron Hayron. kezaman. Mehmon qayta joyini hozir o'tirsana. Bo'ldi. Turaman, Navabiga joy beraman. Ey.